Türkiye'de teraktör oy verdi. Ankara yakınındaki korxonalardan biriga bir necha kişi bostirib kirgan. Qurbonlar bor. CNN'ning Turkiya'daki bo'limi Ankara'daki portlash ve otishma haqida xabar tarqatdi. Euronews ma'lumotiga ko'ra terrorchilar TUSAŞ aviakosmik kompaniyasining ishlab chiqarish obyektiga bostirib kirgan. Bizga bu terrorchilik akti ekani va o'z joylarimizni tark etmasligimiz kerakligini aytishdi deydi manbaning so'zlarini keltirgan telekanal. Qahramon Kazan tumani hududida terakt ro'y berganini Turkiya ichki ishlar vaziri rahbari Ali Yorliqoya ham tasdiqlagan. U terakt oqibatida qurbonlar va yaralanganlar borligini bildirgan. Manbalar kamida 3 kishi halok bo'ldi deyotgan bir vaqtda prezident Erdo'g'on matbuot xizmati 4 kishi halok bo'lgani va yana 10 dan ortiq inson jarohatlanganini xabar qilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoga ko'ra jinoyatchilar binoga kirish joyiga taksida yetib kelgan. Shundan keyin portlash ro'y berib, otishma boshlangan. Katta ehtimol bilan terrorchilardan biri o'zini portlatgan, qolganlari otishma uyushtirgan. Voqea joyiga esa politsiya yetib borgan. Tarmoqlarda hujum qilganlardan birining kuzatuv kamerasiga tushib qolgan tasviri tarqalgan. U turniketlardan oshib o'tib, ichkariga harakatlangan. Turkiyaning NTV telekanali terrorchilar xodimlarini garovga olganini taxmin qilgan. Ular avtomat va to'pponchalar bilan qurollangan va yonida ko'p miqdorda o'q-dorilarga ega bo'lgan. Zararsizlantirilgan ikki terrorchida ham AKS-74U avtomatlari va ko'p miqdorda o'q-donlar, shuningdek M67 granatalari bo'lgan.